assalomu alaykum e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari yila sport nuz informatsion dasturi bugungi dasturimizda o'zbek futbol muxlislari uchun quvonchli bir kun bo'ldi ushbu kunni xabarini biz sizlarga yetkazishda işte, davom etamiz o'zbekiston o'smirlar o'n yetti koreyani mag'lub etib osiyo chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritdi o'zbekiston o'smirlar terma jamoasi toshkentda o'tkazilayotgan osiyo chempionati saralash bosqichida muvaffaqiyatli o'tib final bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdi jamoliddin rahmatullayev jamoasi bugun janubiy koreya o'smirlar o'n yetti termasiga qarshi prinsipial uchrashuvni o'tkazdi hamda irodali g'alabani qo'lga kiritdi birinchi bo'limda koreyaliklar hisobni ochishgan bo'lsa vakillarimiz 71 daqiqaga kelibgina ilk marta raqib darvozasiga yo'l topishdi ammo oradan ko'p o'tmasdan koreya yana oldinga o'tib oldi vakillarimiz so'nggi 10 daqiqada iroda namoyish etib raqib darvozasini ikki marta ishhol qilishdi va g'alabani qo'lga kiritishdi dastlab terma jamoamiz sardori lazizbek mirzayev jarima zarbasini chiroyli tarzda golga aylantirgan bo'lsa o'yin so'ngida mamadalixon olimov burchakdan yetkazilgan uzatmani darvozaga joylab qo'ydi shu tariqa o'zbekiston o'smirlar terma jamoasi jsarlash guruhidagi har ikki bahsni o'z foydasiga hal etib osiyo chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritdi barcha o'zbek futbol muxlislarini ushbu g'alaba bilan tabriklaymiz ana xolos kechagi yevropa ligasi uchinchi tur bahslari bo'lib o'tganidan so'ng muxlislar tomonidan joze maurinyoga qarata ulkan toshlar otila boshlagan edi bugun esa joze maurino o'zini oqlash bilan ovora maurinyoning fikricha durrang mantiqan to'g'ri natija bo'lardi deya so'zlarini keltirib o'tdi roma bosh murabbiy joze maurino yevropa ligasi 3 turidan o'rin olgan betis ikkiyu 1 bilan o'yindan so'ng o'z fikrlarini bildirdi betis futbolchilari bizdan ko'ra ko'proq texnikaviy harakat qilishdi ayniqsa birinchi bo'limda lekin bizda xavfli vaziyatlar bo'ldi va o'yinning bunday rivoj olishi ranjitdi chunki bizda gol urish imkoniyati bor edi deya so'z larni keltiradi raqib to'pga egalik qilish sifati yuqori bo'lgan jamoa ekanligini osongina tan olaman va bu birinchi bo'limda muammo tug'dirdi ammo shundan keyin bizda juda ko'p imkoniyatlar bo'ldi zanyola zarba berdi bravo seyf qildi ikkita ajoyib imkoniyatni boy berdik ayniqsa kristante bilan durang natija mantiqan to'g'ri bo'lardi deb o'ylayman alam qiladi chunki b bunchalik yaxshi o'yin bo'lmasada jamoa mag'lubiyatga loyiq emasdi deya mavrunyoning so'zlarini keltiradi futbol italiya yevropa ligasi uchinchi tur o'yinlaridan so'ng muxlislar tomonidan maurinyo juda ulkan toshlar otila boshladi chunki maurinyoning jamoa imkoniyatlaridan to'liq foydalanmayotgani keskin tanqidlarga uchrashni boshlagan edi ammo jozi maurinyo endi o'zini oqlash bilan ovora agarda hamyurtimiz eldor shomurodov roma tarkibida bo'lmaganda o'zbek futbol muxlislari uchun romaning bu mag'lubiyatiyu g'alabasi umuman qiziq bo'lmagan bo'lar edi mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz roma jamoasi va hamyurtimizga omad tilab qolamiz keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling